Bugün biz bitta qarorga keldik. Do'stlar, xola rozi bo'ldi. Qanday, yoqdimi? Yoqdi. Yaxshimi? Bugun biz bitta qarorga keldik. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz xolani gaplarini eshitdik, kelinchayni gaplarini eshitdik va butun xalqimizning fikrini, kommentariyadagi fikrlarni o'qib chiqdik va bitta qarorga keldik. Do'stlar, xola rozi bo'ldi. Uyimni yarmini, yerimni yarmini beraman mana shu kelinchak uy qurish uchun dedi va biz videoni chiqardik xalqqa, o'rtaga tashladik. Qanaqa fikr bildirasizlar dedik. Chunki biz uchun xalqning fikri juda ham muhim. Xalqning fikrini o'qib chiqdik. Polni 80-90% kishi bunga qarshi. Nimaga? Chunki Sarvar kelajakda katta bo'lganda, uylanganda 2 sotixli yer Sarvarga, xolaga kichkinalik qilib qoladi. Shuning uchun xalqimiz unaqa qilmang deyishdi. Xalqimizning fikrini inobatga olib, xalq nima desa o'shani qilamiz. Biz noto'g'ri ish qilsak, xalqimiz unaqa qilma, bunaqa qil deydi. Bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatib turadigan bu xalqimiz, do'stlar. Kelinchak o'sha videolarni ko'rib, kommentariyalarni o'qib, o'sha kunni o'zida menga aloqaga chiqib, kerak emas, Hasan aka, bunaqa gap so'zlardan ko'ra men shunaqa o'zi ko'chada yurganim yaxshi. Bunaqa gap so'z bo'lsa, xalqning noroziligi bilan bo'ladigan bo'lsa kerak emas dedi. Va biz u xolani oldidan uy qurishni admin qildik. Bu yerda xolaga biz tam bersak arziydi. Sababi xola shunchalik mardlik qilib uyini, yerini yarmini bermoqchi bo'ldi va kelinchak bunga rozi bo'lmadi. Xalqimiz ham rozi bo'lmadi va o'sha yerdan uy qurmaydigan bo'ldik, do'stlar. Endi uchastka olib uy qurishimiz uchun ham mablag' yetarli emas. Bizga 3 million 100 ming so'm pul tushdi obshiy hisobda. 3 million 100 ming so'mga u hech qanaqasiga yer ham sotib ola olmaymiz, uy ham qura olmaymiz. Endi yosh kelinchak bo'lganligi uchunmi, eri borligi uchunmi yordam qiladiganlar anchagina kam bo'ldi. Biz o'ylagan narsamiz bir tomonlama o'ylaganmiz, bir tomonlama. Xolaga, o'sha xolani oldiga borsa, xolaga yordamchi bo'ladi bu kelinchak deb o'ylaganmiz. Ikkinchi tomonni o'ylamaganmiz. Sarvar kelajakda katta bo'lsa, o'sha uylanganda sig'may qolishini biz o'ylamaganmiz. Shu yerda biz xato qildik, do'stlar. Endi hamma ham xato qiladi. Biz o'sha bir tomonlama o'ylab, xolani yaxshi tomonini o'ylaganmiz. Va keyin o'ylab ko'rsak, mana xalqimiz to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. U yerdan qilib bo'lmas ekan. Shuning uchun do'stlar, bu kelinchakka biz kvartira oldik. 1 million so'mga ijaraga kvartira oldik va qolgan pulni kelinchakka beramiz. Keyin yosh oila, aytganlaringda yosh oila ishlab o'z kunini qurib ketishadi degan fikrga keldik. O'z yo'lini topib ketishadi, xudo xolasa. Qarshi shahar yangi Navro'z oldidan ijaraga kvartira topdik. Endi bugun o'sha yerga joylashtiramiz kelinchakni. Hamma sharoiti bor ekan. Ariston, issiq suv, sovuq suv, gilam, pardalar, hammasi bor ekan. Hozir kelinchakni olib kelib shu yerga joylashtiramiz, do'stlar. Hozir eng qiyin payt mana shu qish payti bo'lyapti. Qish paytida qishdan chiqib olishsa o'zini eplab ketsa kerak albatta. Shuning uchun yosh oilaligi uchun ko'pchilikni yordam bergisi kelmadi va meni o'ylaganim, endi biz yomon niyatda chiqarmaganmiz bu narsani. Mana shu ikkita yosh bola ko'chada qolib ketmasin degan maqsadda, yaxshilik qilish maqsadida chiqarganmiz. Bundan hech qanaqa bir yomon niyatimiz bo'lmagan. Bizning xatoimiz mana shu yosh er-xotin bo'lganliklari uchun, o'sha yosh er-xotinni chiqarganimiz bo'ldi. Unda o'ylab qarasa kunni ko'rib ketadi, do'stlar. Mana shu ikkita yosh bola ham kasalda, do'stlar, kasal. Shuning uchun baribir yordam kerak. Ikkalasi ham kasal, bittasi emas, ikkalasi ham. Men topgan puli baribir yetmaydi. Kasallik kasalidan ortmaydi. Kasalligi ham yetmayapti. Nimadir dorilar olish kerak. Mana kelinchakning pasporti dorixonada yotibdi. Qancha dorixonadan qarzi bor ekan, uni berish kerak. Erini keyin ko'pchilik Rossiyaga borib ishlasin debdi. Rossiyaga ham bora olmaydi. Bir umrga eri deport bo'lgan ekan Rossiyadan. Chunki Rossiyada eri borib ishlab, Qirg'izistonni anaqasini nima deydi? Qirg'izistonni pasportini olgan ekan, soxtalashtirib olish modaga aylanuvdi o'rtada. O'sha payt ushlanib, keyin bir umrga Rossiyadan deport bo'lgan. Shuning uchun
yeri Rossiyaga chiqib ishla olmas ekan. Endi moykadan boshqa ishga o'tib ishlasa ham bo'ladi. Kuniga 30 ming, 40 ming emas, yaxshi ishlar ham bor. Endi izlab topib ishlab kunini ko'rib ketadi degan umiddamiz. Rahmat hammaga shunchalik fikr berib turdinglar, qo'llab-quvvatlab to'g'ri yo'lni ko'rsatib turibsizlar. Sizlar bilan xudo xolasa katta-katta ishlarni amalga oshiramiz do'stlar. Endi kelinchakni olib kelib kvartirasiga joylashtiramiz. Ketdik. Mana opa, mana shu yer sizning kvartirangiz endi. Mana shu yerni oldik sizga. 1 million so'm har oy to'lab ketaverasiz. 100 ming so'm maklerga berdik, 1 million 100 berdik birinchi oyga. Keyingi oydan 1 milliondan bo'ladi. Ranglangan ekan kvartira ham, yaxshi ekan. Pardalari bor ekan. Shaharda sentrda. Mana shu yerdan chiqsangiz, mana bank, soat, xullas, sentr joyda joylashgan. Mana bu yerda choyxonalar bor ekan pastda. Televizorcha bor ekan mana. Ballaga multfilm qo'yib berasiz. Xolani kvartirasidan anchagina qulay, yaxshi ekan, bir xonali bo'lsa ham. Qanday yoqdimi? Yoqdi. Yaxshimi? Bu yoqda keyin aristonlar bor ekan. O'sh. Bu yoqda vanna, hojatxona, baklari bor. Bu yoqda ariston bor ekan. Gazlari bor. Mana buni xolodilnik deydik, u shkafga oddiy. Bu yoqda yana bitta xonacha bor ekan. Bu yoqda bolalar o'ynasa ham bo'lar ekan. Shu qilib qulaygina joy ekan. Mana shu yerda mazza qilib yashayverasizlar. Mana shu yerda mazza qilib yashayverasizlar, sharoitlarni qilib, eringiz bilan. Xudo xolasa ishlaringiz yurishib ketsa, hammasi zo'r bo'ladi, to'g'rimi? To'g'rimi? Mana sizga qolgan pulni beraman. Eplab shu ro'zg'orga ishlataverasizlar. Bitta to'kpechka olsalaringiz hammasi zo'r bo'ladi. Mana shu ikkita bola uchun agar qo'ldan kelgancha kimdir yordam bermoqchi bo'lsa, mana o'zlarining kartasini qo'yib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha ehson qilmoqchi bo'lganlar, ehson qilsanglar bo'ladi. Mana shu bolalarga bir qo'llab-quvvatlab yuborsanglar, yosh oila xudo xolasa tezda oyoqqa turib ketishadi. Bugungi videomiz shundan iborat bo'ldi. Like'larni bosamiz, kommentariyaga fikrlarni yozib qoldiramiz. Chiroyli fikrlar yozib qoldiraylik, chunki bu oilani o'zi ham o'qiydi. Negativ fikrlar umuman kerak emas. Hammas haqqoniy bo'ldi, to'g'ri yo'l tutdi deb o'ylayman. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Xudo xolasa qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.